Assalomu alaykum. Men Andijondan davlat xususiy sherikligida bog'cha qurayotgan tadbirkor Rahmonova Dilaramman. Bir haftadan beri shu bankda oldida o'tiribman, ishim bitmayapti. Bugun rodibi bir talqoviroq, gapida turadigan azbe degan xodim chiqib, sizniki muammo emas. Moliya vazirligiga zaifga qilib pulni olib bersak bo'ldi, shu bilan bolalar shug'ullanadi dedi. Men xo'p bo'pti deb rahmat deb aytib kutib, moliyaga hozir borsam opa, menga hech kim telefon qilgan yo'q dedi. U yerdan turib bularga telefon qildirsam, shu bilan shug'ullanyapsiz, Maxsus akaga aytdik dedi. Maxsus akasiga moliya vazirligida Xondamir degan bola telefon qiluvdi. Meni xabarim yo'q bu bog'chalarni pulidan. Bu menga yangilik, hozir sendan eshityapman dedi. Men 51-44 bo'yicha 5 yanvar kuni kredit hujjatlariga zaimlikni qilib 3 oy ichida kredit hujjatlarimni 100% saqlasam-da, bironta odam oylik olayotgan odam o'zini ishini qilib Moliya vazirligiga zayafga bermasa, men hamma ishimni u yerda tugatib kelib, zayafga uchun o'zim yugurib yuribman. Bitim olgansiz-a? Bitim qo'limda, bitimim bor. Ishni bajargansiz o'zingiz? O'zim hisobni bajarib bo'lganman. 1-aprelga bog'chani ishga tushirishim kerak. 80% ishim tugagan. Moliya vazirligiga, maktabgacha ta'lim vazirligi 29 noyabrda xat bergan. Tezroq jalb qilib bog'chalarni pulini beringlar degan. Shunga hech kim amal qilmayapti. Men hayron qolyapman. Nahotki bularni qiladigan ishini biz kelib qilsak. Xalq bankida bunaqangi to'siqlar bo'layotgan nima deb o'ylaysiz? Rahbari yaxshi ishlamayaptimi? Xodimlar nazorat qilmayaptimi? Xodimlari ham rahbarga gapi o'tmayapti. Rahbarlarini bilmayman, rahbari nimaga xodimlarni bunaqa ushlaydi? Men Promstroy bankda 10 yil ishlagan odamman. Men bunaqa bank xodimlarini ko'rmaganman, o'zining ishini qilmaydigan. Qayerdan kim bularga oylik beryapti? O'zini hech bo'lmasa oyligini halollab olsa, Alloh ham ko'rib turadi-yu buni. O'zlarini ham ishlari yurishadi-yu. Azbekni ham aldadimi? Azbek meni aldamay nomerlarni berdi. Nomeriga javob qilmay hozir boshqa odam javob qildi. Moliya vazirligiga qo'ng'iroq qilmagan ekan, xat yozmagan ekan-ku. Xat yozmagan ekan-da. Hozir mana shartnomani yozyapti dedi. Qani yozgani? Men olib chiqsa o'zim xabar beraman moliyaga. Aytdi Xondamir, olib keling qo'lingiz bilan o'zingiz dedi. Hozir biz shunaqa siz so'rab turing. Ungacha biz mana bu onaxon bilan gaplashib ko'rasiz. Mayli, xo'p, so'rayman. Oxiriga yetish kerak buni. Man O'zbekiston Respublikasining fuqarosi bo'laman. Yangiyo'lman, Toshkent viloyati Yangiyo'l shahridan Sultan va Shahodat Nuraliyevna bo'laman. Man yolg'iz ayolman. 2 nafar farzandimni otasiz yurtimizga, elimizga foydasi tegadigan yigitlar qilib yetishtirganman. Hozir muhtaram prezidentimizni tashabbuslari bilan yoshlarni, tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash yili bilan ajratgan 14% kreditlari hokim yordamchilarini orqasidan hozir tayinlangan may oy qaysi oyidan yanvar oyidan qaror o'qidilar, televizorda biz o'qib juda xursand bo'ldik, prezidentimizni duolarida bo'ldik. Mayli farzandlarimiz rivojlanar ekan bizani ham degan paytimizda Xalq bankiga bizani biriktirib berishdi. Bizani hokim yordamchisi ariza berdilar, bizani xonadonimiz bilan o'rganib chiqdilar, hamma narsani rasmlarga olib, bularga hozir 33 million pul ajratilsin deb bizaga ariza xatini chiqarib, bizani bazaga kiritganlar. Hozirgi paytda biza sarson sargardon. Biza ta'minotchidan shartnoma oldik, shot fakturalarni oldik, hamma narsani olib 23 fevraldan bir hamma hujjatlarimizni topshirib 28 fevralga kelganda Nargiza degan ismli ayol bizaga juda qo'pol muomalada bo'lib, bizani nazarga ilmasdan hamma hujjatlarimizni olib bizaga kafolat xatlarigacha berib, biza ta'minotchidan mahsulotni olib, uyimizga tushirib, monitoringlargacha qilib bo'ldik. Endi hozirgi paytda ta'minotchimizni qiynab, Xalq bankini xodimlari pulini chiqarib bermasdan, har kuni bizani uyimizda janjal to'polon. Men yolg'iz ayol bo'lsam, siz buyoqqa kelib ketdingiz-a? Sizga boravergan bankka, Yangiyo'lga beradi deyishdi. Bo'ldi, hal qildik biz sizning ishingizni. Boring, bugun sizga qandoq bo'lmasin dedi. Opaning ishini hal qilinglarda, uylariga bugun 33 millionlik mahsulot tushgan bo'lsin deb Azizbek degan odam
buyruq berdilar. Mashhadda xalq respublika xalq bankini eng katta departamenti bo'lar ekanlar. Bizaga telefon nomerlarini berdilar. Biz yangi yo'lga bordik. Yana Ravshan ismli, Sherzod ismli degan odamga mana biz keldik. Azizbek degan odam sizlarga yonimizda da aytdilar. Nima qilaylik biz desek, to'xtab turing. Hozir masalangizni hal qilamiz. Hozir nimaga jo'natadilar Azizbek aka sizlarni? Biladilar, prekrasni bizani qo'limizda emas, respublikani qo'lidaligini. Bizani qo'limizda bo'lsa, biz jonimiz bilan bermaymizmi? Bular o'yin qilishyapti deb bizaga aldab nimaga jo'natadi bizaga deb yana bizani sarson qilib yoqqa keldik. Aldab jo'natgan ekan-da? Aldab jo'natdilar. Yana mana keldik. Yana keldik hozir. Ha. Demak, hozir sizlar mana kelib ketdingiz. 3-4 marta kelib ketgan ekansiz. Ko'p marta kelamiz bu yoqqa. Siz hozir xalqga ishonyapsizmi? Ishonmayapman men. Ishonmayman. Pulini bermasa menga, pulini bermasa bermasin. Lekin ish xodimlarini, bunaqa ish xodimlarini muhtaram prezidentimiz bunaqa lavozimlarga o'tkazib qo'yishlariga juda ham norozi biz. Muhtaram prezidentimiz bularga nisbatan qonuniy chora ko'rib, xalqni ezib, shunchalik sarson qilayotganlarni iltimos qilib qolardi shu prezidentimizga mana shunaqa ish xodimlarini bunaqa lavozimlardan tekshirib o'zlari chorasini ko'rishlarini so'rab qolgan bo'lardik. Demak, siz umuman norozisiz Xalq bankidan. Men noroziman, noroziman. Reisga bordik, endi platformadan ham chiqib ketibmiz biz. Sababini aytsin, sababi nima? O'g'ri bizmi, mutaxam bizmi? Biz oddiy xalqmiz, oddiy xalqmiz. Novoychilik bilan shug'ullanamiz. Biz xalqqa halol mahsulot, non mahsulotini ishlab chiqaramiz. Davlatni ro'yxatidan o'tgan biz, muttahamchilik qilmayapmiz. Hamma hujjatlarimiz joy-joyida bizani. Mana hozir ko'rib turganlar endi, onaxonning gapini eshitdilaring. Mana yaxshi yigitlarim ikkita farzandlarini o'stirgan ekanlar. Bu haligi nima deydi? Navoiy ekanlar, xalqqa non yetkazib berar ekanlar. Ta'minotchi, ta'minotchi. Unda yetkazib beribdi. Lekin endi sizlar hatto bular platformadan chiqarib yuborishibdi. Va'da berib bular Xalq bankidagi shu Azizbek degan yigit va'da bergan telefonda gaplashgan ekan. Bular yana Toshkentdan qaytib borib Yangiyo'lga borib Yangiyo'lga qaytib kelyapti. Mana biz xo'sh. Qachon bu holat o'zgaradi? Masalan, bu qachon bu bu yerlarda tartib bo'ladi? Xalq bankiga shu Shohrat ota Shohratjon Otabekovni olib kelgan bo'lgan tartib bo'lsin deb kelgan. Lekin undan battar qilibdi bu paytda raisda yangi rahbar battar qilibdi bu yerda. Umuman tartib yo'q. Mana 9 dan 11 gacha rais qabul qilishga rais umuman qabul qilmayapti. Mana qo'yib qo'ygansizlar mana. Odamlar qancha gapirsa ham shu 3-4 ta odamlar bor, ishni bilmaydigan odamlar shular qabul qilar xol odamlarni. Mana turgan joyda biz. Mana nomerlarni olmasa ekan, nomer olmayaptimi? Umuman nomerlarni olmayapti bular. Men hayron qolyapman. Nima qilish kerak? Tadbirkorni shuncha oyoq osti qilib qiynaydimi bular? Nima ko'zini ishini qilmaydi? Nima uchun oylik olyapti bular? Prezident yaqinchaqa qarorlari bordi. Prezidentni bu qarorlari bizni tadbirkorga to'sqinlik degani bu meni siyosatimga qarshilik degani. Bu faol qarshilikda, bu faol qarshilik. Hozir prezident selektor o'tkazyapti, selektor oldida. Selektorda bilan mazza qilib o'tirib gaplashib, zo'r ishimiz maqtab o'tirganda hozirda. Maqtab xalqni faqat aldab kelishyapti bular. Ish o'rin yaratamiz. Mana necha kundan beri, bir haftadan beri men sarsonman. Meni bolalarim hozir ham ishdan qolishdi, ham mana bu yerda men sog'ligimdan, sog'ligimdan ani kuni ham keldim. Hozir ham sog'ligim yomg'irda hali bir pela choy ichganim yo'q, obed qilganim yo'q. Ertalabki 8 dan beri mana shu yerda sarsonman. Bor otinga, bor oninga. Muhtaram prezidentimiz, sizdan iltimos qilamiz. Bizaga yordam bering. Biz xalqingizga, qora xalqingizga yordam bering. Mana hozir ko'rib turibsizlarda. Xalq bankidan hamma norozi bo'lyapti. Ertalab ham va'da berildi, bajarmadi. Bechara ayollar ertalab kelib turib, boringlar sizlarga beradi degan ekan, aldabdi. Sab vijdon bo'lish kerak odamga-ku. Prezident siyosati nima bo'lyapti? Tadbirkorlar yordam bergan deyapti. Ikkita yigiti bor ekan. Chetga ketmasa, shu yerda O'zbekiston ishlayapti. Non qilar ekan, navoy ekan bular. Million dollar so'ramayapti sizlardan. 33 million so'rabdi xolos. Uyat emas, uyat Xalq banki, uyat. 13 millionini ham bera olmayapti. Bankda gapirish oling. Ana meni qo'limda hunarim bo'lib turib, novoychilik kasbida ishlayman. Borib Rossiyada dvorniklik qilayman. Birovlarni axlatini tozalayman qo'limda hunar bo'lib turib. Nima qilaylik? Aytinglar, shuni qilamiz bo'lmasin. Chetga chiqib ketib,
Nima deydi? Dvornik bo'lib yurishimiz xolasizlar, mayli unisiga, sizlarga buyati bo'ladi. O'zbekiston xalqiga mana shu katta dog'latishda ishlaydiganlarimizga. Meni qo'limda hunarim bor, ulug' kasb novoychilik. Lekin men borib chet tishpirib yuramanmi? Onam yolg'iz, otamsiz, otasiz biz. Oladigan pul 33 million edi. Ertaga ham aldashdi, 13,5 million olinglar deyishdi. Mayli deb bunisiga mana bir hafta 10 kundan beri mana shunaqa yugur-yugur bo'lib yuribmiz. Yo, mana kelsa mana ahvol. 100 yil tushsa kirasizlar, bo'lmasam kira olmaysizlar. Qo'limda hunarim bo'lib turib, men birovning davlatini borib shipirib yura olmaymanmi? Bitta chora ko'rishinglarni iltimos qilamiz. Mana ko'rdilaringmi, bichalar shuncha odamlar kira olmayapti. Mana akalarim, bu ham Yangiyo'ldan kelganlar ekanmiz, mana bular ham. Ular Yangiyo'ldan kelgan. Kelgan. Xalq banki. Shuncha odamlar to'layapti odamlarda, ichkaridan odamlar bor. Biz o'ylaymizki, albatta markaziy bank, qolaversa vazirlar mahkamasi, prokuratura, buni ko'rishga kimdir qilish kerak-ku. Hattoki o'z xalqini, o'z haq-huquqini talab qilmoqchi bo'lgan onaxonni ichkilarga beraman deb qo'rqitibman. Nariya chaqiringlar deb qo'rqitibman. Prezidentning qarori farmonlarini bajarmoqchi bo'lgandi mana. Shohrat Otaboyev umuman qaramasa ekan, umuman boshqaruvda deb bilmayapti shekilli-da. Bironta odam, nanki odamlarga muomalasi ham yo'q bo'lardi. Gaplashi ham yo'q. Qarang, onaxonning gaplari. Demak, bu masala bo'yicha biz yana qaytamiz.